Assalomu alaykum, hurmatli podpishchilarimiz, musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz. Bugungi videoroligimiz ayol qizlar uchun bo'ladi. Bir ajoyib yangilikni aytib o'tamiz, xudo xolasa sizlarga bugun 4 kunimizda Ulug'bog'da bo'ladi do'stlar. Tikuvchilik sexi ochilgan bu yerda. Oyapamiz aytadi, shogird olamiz dedi, hamdasa chiroylatib ko'ylaklarni tikib beramiz dedi. Boshda adresini tushuntirib beramiz, xudo xolasa sizlarga do'stlar. Do'stlar, adresimiz ko'pchilik biladan 4 yilda ham bozorini o'tgandan keyin Ulug'bog' Po'rot bor. Ulug'bog' Po'rotdan aylanib turib to'g'ri Ulug'bog'ga kelaverasizlar do'stlar. Bu yerda Teplitsa bor. Teplitsada o'tgandan keyin Mo'yki bor. Mo'ykining yanında 2 etaj shunday zdaniya bor do'stlar. Ko'rib turganlaringizning shu zdaniyada ko'rib turgan, asıl turgan eshiklaringizda xudo xolasa tikuvchilik sexi ochilgan do'stlar. Bu yon taraf Ulug'bog'dan kelaverish bo'ladi do'stlar. Hozir ishlardan bir qator tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Ekranda telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Bog'lansangizlar, chiroylatib ko'ylaklaringizni, вечерний bo'lami, uydagi yiladigan ko'ylaklar bo'lami, shularni chiroylatib tikib beradilar. Hamda soyapamiz aytadi, shogird olamiz dedi. Ham o'rgatamiz shu kasbni dedi. Bunday yangiliklarni xudo xolasa bir layklar bilan qo'llab-quvvatlab tursangizlar, shunday toza yangiliklarni sizlarga manfaatli bo'lgan videolarni chiqarib borishga harakat etamiz. Ichki namoz bir qadar ko'rsatib o'tamiz. Assalomu alaykum yurtdoshlarimiz. Bugungi videomizda sizlarga xudo xolasa yangiliklarni tanishtirib o'tamiz. Hozir oyapamiz yanına kelganmiz. Oyapamiz tikuvchilik sexi ochganlar. Tikuvchilik sexida parda tikaman dedilar, ko'ylaklarni tikib beraman dedilar. Tikuv mashinalari bor ekan. Bu yerga xudo xolasa bugun yana tikuv mashinalari keladi. Ko'rsatib o'tamiz bu qadar sexni. Yana qizlarimiz bo'lsa, uyda o'tirgan oyapalarimiz bo'lsa, tikuvchilikni o'rganaman deganlar bo'lsa, tikuvchilikni o'rgataman dedilar. Oyapamiz bilan hozir bir suhbat etamiz. Assalomu alaykum oyapa. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Harman boshlanishlaringiz o'ng bo'lsin oyapa. Rahmat, bar bo'ling. Salom. Oyapa, endi bu necha ko'ylaklarni tikib berasiz? Bo'g'ani ko'ylak tikasizmi yo pardalarni ham tikib berasizmi? Albatta, tikuvchilik deganda universalni tikamiz, pardalar ham, ayollar kiyimlari, вечерний kiyimlar, kostyum buyuklar, erkaklar kiyimlari, yosh bolalarimiz kiyimlari hammasini tikamiz, bemalol murojaat etishlari mumkin. Yosh bolalar ham tikib berasiz, to'g'rimi? Ha, bemalol. Har qanday kiyimlarni tikamiz, sport kiyimlari bormi, karate, hamma turindagi kiyimlarni tikamiz. Sport kiyimlarini ham, karate kiyimlarini ham qo'lga tikib beraverasiz axir. Voyenniy kiyimlarni ham tikib beraverasiz, to'g'rimi? Albatta, hammasini tikamiz. O'g'il bolalarga kostyum chorlamang. Ularni tikasizmi yo endi yo'lab qo'yasizmi bu narsalarni? Xudo xolasa yana mashinlarimiz keladi. Hali endi bir 2-3 kun bo'ldi ochilganini. Hali dimam tuzmadik. Xudo xolasa hammasini olib kelib, voyenniy kiyimlar ham, kostyum buyuklar hammasini yo'lga qo'yamiz. Do'stlar, Fazilat opamdan hozir eshitib o'tganlaringizning yo'naklarni chiroylatib tikib beramiz dedilar. Yana kelishilgan narxlarda tikib beramiz dedilar. Kelaverasizlar. Adresdan hozir bir qator aniq etib tushuntirib o'tamiz. Yetkazgan vaqtlaringiz rozi bo'lasizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Bir like bilan qo'llab-quvvatlab tursangiz, ko'pchilik odamga yetib boradi. Sog' bo'linglar.